Dinimizde bunday moddalarni iste'mol qilish katta gunoh, hadislar ko'p kelgan. Lekin faqat unga iymon kerak, muhabbat kerak. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, sizni burda-burda qilsa ham, o'tda kuydirsa ham Alloh taologa shirk keltirmang. Farz namozni bilib turib tark qilmang. Agar kim namozni qasddan tark qilsa, unda Allohning o'z panohida asrash zimmasi ketadi, uzoq bo'ladi. May ichmang, u hamma yomonliklarning kalitidir, deb marhamat qildilar. Boshqa bir hadisda esa, kim doimiy may ichuvchi bo'lib vafot etsa, Alloh taologa butga sig'ingan kishidek ro'bara bo'ladi. Alloh asrasin. Shunaqa insonlar bora, ichib o'lib qoladi, qotib qoladi, ertalabgacha hech kim bilmaydi, qarasa o'lib qolgan mast inson. Ey Alloh asrasin, eng yomon narsa bu. Yana bizni xalqimizda bir qiziq gap bordi. Shunaqa mast bo'lib ichib yuradigan inson Ramazonda o'lib qolsa, u baxtli odam ekan deydi. Ramazonda o'ldi deydi, qara deydi, rahmat dahasida o'ldi. Yoki ali mag'firatda o'ldi yoki do'zoxdan ozod qilish 10 kunligida o'ldi deydi. Ey, aroq ichib o'lgan bo'lsa, Ramazonni qadr kechasi bo'lmaydimi u? Ramazonni hurmat qilmayapti-yu. Allohni harom qilgan narsasidan tiyilmayapti-yu. Mayli kasal bo'lsa, roza tutolmayotgan bo'lsa, odob saqlagan bo'lardi. Lekin Alloh taolaning haromini qilib turib, haromini yeb turib, rozani farzini tutmasdan turib, qadr kechasida o'lmaydimi? Bizni xalqda shunaqa gap bor-da, endi mayli nima bo'lsa bo'libdi, yaxshi kunlarda o'libdi deydi. Darrov fatvo bo'lib ketadi bu ichuvchilarga. Ana deydi. Bu narsadan ehtiyot bo'laylik. Mas qiluvchi ichimliklar va giyohvand moddalar eng katta zarari oilalarning buzilishida namoyon bo'ladi. Mas holda xotin, bola chaqani urib, so'kish, ichkilikka berib, ularni nafaqasiz tashlab qo'yish ham jamiyatimizda uchrab turadi. Bir olim aytibdilar. Ramazon oyi edi. Haligi iftorliklarga, faqir miskinlarga bir narsa tarqataylik deb chiqdik. Bizni bir uyga ishora qildi. Shuni eri yo'q, bolalari ko'p deya. Borsak dedi, eshiklari temir, oynalarini ham temirdan qilib tashlabdi. Eshikni taqillatsak zo'rg'a ochdi dedi. Bir ayol chiqdi. Biz aytdik, Alloh uchun Ramazonda iftorlik qilinglar, sizlar ham saharlik qilinglar deb u bu narsa olib keldik. Olinglar, duo qilinglar desak, mayli bunga juda ham katta ehtiyojimiz yo'q edi-yu, lekin boshqa narsaga ehtiyojimiz bor deb qoldi. Nima ekan, qo'limizdan kelsa eting qilinglik desak, iltimos, erim qamoqda. Shu iloji bo'lsa umuman qamoqdan chiqmasin. Iltimosim shu. Hayron qoldik. Ayollar eri adashib bir qamalib qolsa tezroq chiqsa-yu, shu farzandlarimga bosh bo'lsa, ota bo'lsa, shularni tarbiyalasa deydi. Lekin nimaga unaqa deysiz deganlarida hali ayol aytibdi. Erim ichishni mukkasidan ketdi. Har kun mas bo'lib kelardi. Hatto bir kuni 3-4 yashar bolamizni ichib kelib mas bo'lib ikki qo'ldan ushlab siltalashni boshladi. Hey bola, seni otang kim? Men aytdim, nima deganingiz u? Bu kimdan bo'lgan? Deb bolani siltaladi. Hatto shu darajaga chiqdiki johilligi. Qo'lda ichib kelgan shishasi bilan bolaning boshiga urdi, bolam o'lib qoldi. Qamalib ketdi. Bir necha yil o'tirib chiqqandan keyin chiqdi, qarasak insof kirgan, yaxshi insonga aylanib qopti. Ichmaydi, chakmaydi. Bolalar uchun 3-4 oy yaxshi yashadi. Yana qaysi balodan yo'liqsa yo'liqdi, yana shu holatga tushib qoldi. Kunlarning yana bir kuni kelib, endi xuddi shu yoshdan sal kattaroq qizimni ikki qo'ldan ushlab siltaladi. Men sendan so'rayman, seni otang kim? Ha, ichib olgandan keyin endi qo'polon bo'lsa tomi ketadi uni. Birontasi aytadimi, bir shayton qitiqlaydimi? O'zini bolasini qarang. Seni otang kim deyapti? Ya'ni ayolini sen boshqa bilan bu farzand bu deganida bu endi. Ho, otasi nima deganingiz u? Men bu ishda Allohdan qo'rqsam desa, yana shu qo'lini oldida bir temir turgan ekan, bolamni boshiga urganda ko'zi bilan burnidan qon chiqdi. Bolam joyida o'lib qoldi, hozir ikkinchi qamoqda yotibdi. Shu uchun derazam bilan eshikni temir qilib tashlaganman. U yana qaytib chiqsa yana bir bolamni o'ldirib qo'ymasin. Sizlardan iltimos, shu erim abadul abad shu qamoqda yotsa biz rozimiz. Mana sizlar. Na xotinni oldida obro'si qoladi, na bolasini oldida obro'si qoladi. Hech
qanday obro' qolmaydi bundan? Bu ishni qilgan insonlar. Qani endi o'q ichgan odamni o'zi ziyon ko'rib qo'ya qolsa ekan, endi o'ziga o'zi qildi desangiz. Endi ichgan ota bolasiga bor olib kel deyishi mumkin. Yoki bolasi ichib kelsa, nega ichib kelding deyishi mumkin. Gapi ta'sir qilmaydi endi. Nega? Bolasi har kun otasi mast bo'lib kelayotganini yoki bir narsani qilib kelayotganini ko'radi-da, bolani ham tarbiyasi nihoyatda buzilishi boshlaydi. Haligi farzandlarni ham baxtiga zomin bo'ladi ota. Endi ertaga bir inson sovchi bo'lib kelsa, ana u alkashning qizi-yu deydi-da endi azizlar. Ko'chada yotib, odamlardan pul tilanib yurib, 100 so'm ber, 200 so'm ber deb antga borib ichidiganini o'g'li-yu deydi-da ertaga bir joyga sovchiga borsa. Qarang, bu Alloh taolo harom qilgan narsani orqasida qancha ziyon zahmat yotibdi. Bolalarni baxtini bekor qiladi. O'zi o'lib ketadi. Bolalar yetim qolib ketadi, otasiz qolib ketadi. Ana shuning uchun bu sinov dunyo.